muridlarning vazirni xilvatdan chiqishga takror undagani. Dedilar: ey rahna izlovchi hakim, qo'rsu yolg'on so'ylama misli g'anim. Yukni ortu kelmasin hayvonga zo'r, har zaifda toqatu me'yorni ko'r. Donolar qush og'ziga siqquncha bas, barcha qushning ozig'i anjir emas. Sut emas, go'dakka non bersang agar, ul go'dak joniga yetgusi xatar. Tishlari chiqsa yetib vaqtu zamon, ul go'dak o'zi talab aylaydi non. Qilsa parvoz qush chiqarmasdan qanot, yem bo'lar etxo'r mushukka shul zahot. Pat o'sib o'zi qanotin silkitar, na takalluf na biror chorlov kutar. Dev seni tinglab damin ichga yutar, jon qulog'in so'zlaring hushyor etar. Hush quloq bizga agar go'yo o'zing, cho'limiz dengiz agar daryo o'zing. Senla ko'kdan bizga yer a'lo erur, ey simokdan to samak yoyguvchi nur. Biz uchun sensiz falak zulmatdadir, senla ey oy bu falak asli nadir? Yuksalishning surati osmonda bor, yuksalish ma'nosi har pok jonda bor. Yuksalishning shaklin olgan barcha jism u ma'ni oldida bo'lgusi ism.